Muhajirette Murtwazliq Aptori Abduweli Ayup Pistanlıqla dernek quruptu degan gapni xotan talaffuzda so'zlaydigan kishilardan İstanbulda angladim. Qaysiridimi palonliq va pokonliq degan zidliqlarni anglagan edim. Qaysirida palonliq undaq qildi, pokonliq mundaq qildi deganni anglaganda chiroyliq kelishtirib tushuncha bergan edim. Shunga bu gaplarga hayron qolmadim. Chunki shu qaysiridagi yurtvozliqning piltillari, pirlari murtvazlar bo'lib, ular İstanbulda baş shtabmi shu yerda edi. Qaysaridagi murt, İstanbuldagilar pirkalan boshlamchilar edi. Dernek qurmoqchi bo'lgan pistanliqlar yig'ilgan bir to'p borliqidan xabarim bor. Bu pidakorlar Misrda Uyg'ur tutqun bo'lganda ko'p savobli ishlarni qildi. İstanbulda muxbirlarga Uyg'urning dardini anglitishda yaxshi moslashdi. Ammo ularning darnak, ya'ni jamiyat qurish plani menga toza loyiq kelmadi. Ularning darnak qurimiz, yer ilib bo'ldik degan gapi menga so'z cho'chakni ko'paytirishga sabab bo'lamiz degandek anglandi. Biz Uyg'ur yarning Turkiyadagi iqtisodini, turlarini sizlarga o'tkazib berayli. Yenidan bir ish qilg'icha barini billa davomlashtirayli dedim, ammo javob kelmadi. Men qaysiridagi palonliq, pokonliq degan ziddiyatining İstanbuldagi davomi bo'lgan baslashib, darnak va jamiyat qurishlarning tegida yurtvozliq bor deb qaramayman. Ziddiyatlarga tuturuq bo'layotgani gumonxo'rlik, yaklashlarga sabab bo'layotgani yurtvozliq emas, murtvozliqdir. Masala xotan talaffuzda so'zlaydigan, Qashqar shivasida va g'ulji talaffuzda so'zlaydigan, o'z yurtliqlari bilan asaroq bir yerga kelalaydigan avom Uyg'urda emas. Masala har ishda, har fatvoda ulug'larning og'ziga qaraydigan xalqda emas. Balki shu ikki yurtning xalqini murt qilgan ilm ahlida, peshvolarda, yetakchi va yo'l boshchilarda. Murtvazliq tarixda bo'lgan ish bo'lib, bugungi yangilik emas. Ammo Uyg'urga chaplashgan bu marazning yengilnib, to'n, doppa, galastuk almashtirib taraqqiy qilayotganligi, kitob, video va jurnallarni chiqarib, murtlarni ko'paytib turayotganligi xatarlik. Xo'ja Uyg'ur tarixidagi eng karomatlik murtvoz edi. U murtlarining melini, gelini kontrol qilib qolmay, eng muhimi aqli va ro'yini tizginlab olgan. Shunga uningga murt jamoat bo'lgan kishilarimiz mayli Qashqar talaffuzida, Qumul talaffuzida yoki Taranch shivasida so'zlasin, qizlarni sunib, qo'ylarni so'yib, jonlarni pido qilib, jannatning yo'l xatiga erishmakni tamo qilgan. Murtvazliqning Xo'jadan qolgan jidal majrolari uzilmay kelgan. Uning yangi bir qitimliq avji Turkiyadan Suriyada jihad qilish jarayonida 2015-yil ko'rildi. Murtvazliqning pirlari Uyg'urni davlatchi, ya'ni Daishchi, islom davlati tarafdorlari, cho'ng jamoatchi,
ya'ni Turkiston Islom partiyasi tarafdorlari, kichik jamoatchi, ya'ni Suriyadagi yana bir gruppa jihatchilarning tarafdorlari deb bo'lib, to'xtamay murt to'plashning ko'yida tabliğ qilishadi. Hatto u chaqlarda to'ymu murt talishib qiladigan vazlar bilan to'lib ketadi. Bu afat minglagan Uyg'urning jasadlarini cho'llarda qabrsiz qo'yib, millatning javharlarini oyig'i chiqmas qorong'u jangalga band qilibdi. Murtvazliqning qurboni bo'lgan bay'at qilg'uchi agashkuchilar jannatga, millatga oshiq sop kishilar. Ammo pir ustozlar murakkab orqa ko'rinishlik zotlar edi. Agashkuchi murtlar iqtidor qilishdan boshqani bilmagan bilan pir kalon va murshid azamlar qilayotganlarning shuhrat, inovat, kuch, nopozdan boshqa hech natijaga elib bormaydiganligini biladi. Ularning hayoti muhojiratda shon shuhrat, xushamad va qatorlashib ketgan, yig'ilib qo'l bog'lashib turgan ma'sum murtlarning xo'sh-xo'shlaridan ma'nilarga erishidi. Ular murtlarning ko'payishini natija deb qaraydi. Inoqsizlik, fitna fasod, baslashish, isrof va dog'bozliklarning hammasi shu bir ish qilayotganda ko'rinib, shavqin suram paydo qilib, murt to'playotganlarning din, millat va vatan nomida qo'yayotgan o'yini. Murtvazlar vatan so'yarligini, dindorligini, millatchiligini va yurtvozligini vosita qiladi. Ammo o'zi so'zlarida, davosida rostchil emas. Ular ma'lum fikrni tutqi qilib, bir hidoyatni paydo qilmoqchimi emas. Ularning qilayotgani bozor tepish, bozorni kengaytish va bozor talishishdir. Ularning to'xtamay to'hpa talishishlari, da'vo talishishlari, qarshi tarafni uchi, buchi, dumbaqchi deyishlari, murtlarning boshqa pirga eg'ib ketishining oldini olish uchun o'ziningla to'g'ri yo'lda ekanligini isbotlab, chavak elish, son va mol ko'paytish uchundir. Murtvazlarning ba'zilari vatanparvarligimizga mashina qilib chiqib, dinimizni do'pp qilib olsa, yana ba'zilari milliy hissiyotimizni kostyum qilib kiyib oladi. Ularda qonmas amal tamasi, shuhrat savdosi va nafsoniyatchilik bor. Ular nafsi uchun da'vodagi yo'lidan, ideyasidan, da'vodagi do'stlardan kechiduki, amaldan kechmaydi. Shunga to'xtamay dernek quriladi, to'p quriladi, birlik, harakat, jamiyat ismidagi tashkilotlar yig'ib ketadi. Murtvazliq, demokratiya to'liq amalga oshmagan allarda ig'ir. Murtvaz yo'lboshchilar, ma'rifdan mahrum qolgan kishilarimiz orasida, olqishliq, ixlosmanlar orasida bakrak bozorliq. Ular shundoq kishilarni kayniga selib faoliyat qiladi. Murtvazliqni bozorliq qiladigan ichki omil oramizda. Mustaqil hukm qilish iqtidori ojiz, tafakkur qilib, so'zlab, xatolashishdan qo'rqadigan, fikr bayon qilishdan xudiksiraydigan, kichikidan
yodlashqa, әгішішке, үлгі ilişqi көндірілген top әгішкүчелерінің көплікідір. Murtwazliqni yo'qotadigan uzoq muddatlik chora ma'rifni umumlashtirish, fanni umumlashtirish, nutuq va yeziqchilikni umumlashtirish, diniy ma'lumotlarni ana tilda qulaylashtirish, ommaviylashtirish bo'lishi mumkin. Murtwazliqni yo'qotadigan qisqa muddatlik chora bo'lsa, saylamni umumlashtirish, tashkilotlarda amaldorlarning, hay'atlarning, a'zolarning yengillanishini odatga aylantirish, xizmatda avomga oshkorlikni, xizmat planida va jarayonida jamoatga, mutaxassislarga ochiqlikni talab qilib, moliya va xizmatlarda ommaviy nazoratni qabul qildirish bo'lishi mumkin. 2019 yil 27 may Parij